Hammasi joyida. Biz doim o'zimiz bilan Xudoning eng qudratli mo'jizalarini olib yuramiz. Bu maxluqlarni mag'lub etish uchun yetarli. Qanday bo'lmasin, ruhoniyning mulozimlari kelishadi. Ta'minotni to'ldirmasak, omon qolishimiz imkonsiz. Nima, hozir ortga qaytishni o'ylayapsizmi? Siz, janoblar, Sharqiy ekspeditsiyaning ritsarlarisiz. Menimcha, bu sharafli obro' xizmatini anglatadi. Lekin sizni harakatlaringiz 20 yil avvalgi ekspeditsiyadan yaxshiroq natija bermadi. Bu sharmandalikdan qochishni faqatgina bitta yo'li bor. Serafina de la Villand xonimning qutqarilishi. Ritsar sifatidagi sharafingiz uchun Common ordenini olishingiz mumkin. Sharqni zabt etish haqidagi uzoq yillik orzuyimizni amalga oshirishni ko'rishimiz mumkin.